Hammaga assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, qadrli patichkilar. Mana bugun Gumbulomon bozorida siyopkani boshladik. Aka, yaxshimisiz? Bozor qanday bo'lyapti, aka? Bozor arzon. Arzon. Qo'ylar nech million bo'lyapti, aka? Qo'ylarni mana 12 so'radi. Bularni 1 million 900 beryapti. 900 mingdan qo'ylar, yosh qo'y. Kishi yaxshi. Nimaga bular sal-sal arra, aka, yem bermaganmisiz? Mana shu tog'da molish juda. Tog'da kishimi? Qizilmazordiki. Qizilmazorni mana mollar ko'rasiz do'stlar. Sog'ligiga javob. Sog'ligiga javob. Mana akalar kerak bo'lsa